Assalomu alaykum, qadrli qadri baland men aziz obunachilarim, sizlarga bugun juda ham mazali bo'ladigan sous ko'rsataman. Non bilan, somsa bilan, monta bilan yeydigan juda ham zo'r ketadi. Men sizlarga retseptlarni hozir aytib o'taman. Yaxshi quloq solib turasizlar degan umiddaman. Bizga lots kerak bo'ladi, 2 ta osh qoshiqda, laurel lis kerak bo'ladi, tomat kerak bo'ladi, 3-4 qoshiq. Hozir videoda soyalimda ko'rsataman buni. Chesnok 6 dona misrukadan chiqarib olasizlar, faqat chesnok va murch kerak bo'ladi, 1 osh qoshiq murch. Bizda 1 vog ukropdan foydalandik. 1 vog ukropda yarimini kashnich qilsanglar yana ham zo'r bo'ladi. Bizda kashnich yo'qligi uchun to'liq ukropdan foydalanyapmiz. 1 litr suv, oddiy obishni suv. Bu suvimizni hozir mo idishga qo'yamiz. 700 gram qolguncha qanaqa qilib qilishni hozir ko'rsatamiz, qaynatamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, qanaqa tavob bo'lsalar men boshladim. Mana azizlar, idishimizga 1 litr ro'na suvni qo'yamiz. 2 dona lotus solamiz, laurel listi, 2 qoshiq lotus solamiz. Buni hozir men pechkaga qo'yib kelaman. Buni 700 gram qolguncha bir 15-20 minut qaynatamiz. 700 gram qolish kerak. Hozir men sizlar bilan buni qaynatib keraman. Mana aziz do'stlar, suvimiz 700 gram bo'yigini hozirda 700 gram qoldi, qaynatdik. Buni qaynagandan keyin ozgina sovutasizlar, azizlar. Buni erikmasini tayyorlab ko'ringlar, juda ham zo'r bo'ladi. Endi bunga biz ukropimizni to'g'ri solamiz. Mana azizlar, ukrop to'rg'ab oldik. Yaxshi e'tibor berib turasizlar. Ukropni juda ham mayda to'rg'aysizlar. Solamiz ukropni. Oldindan tayyorlab olgan chesnok va murch. Üç osh qoshiq, 3.5 osh qoshiqda tomat soldik. Tuz azlar. Yaxshi aralashtiramiz buni. Sousimiz tayyor. Bunga kashnichni aralashtirsanglar ham juda ham mazali chiqadi. Kashnich ham bo'lsa, ukrop bilan kashnichni aralashtirib solasizlar, juda ham zo'r chiqadi mazasi. Mana azizlar, sousimiz tayyor bo'ldi. Biz laza qo'shamiz, ozgina laza yeydiganlar bo'lsa, mana bu achchig'i ham chiqmas, chiqar chiqasimiz chiqmas qilib laza qo'shamiz. Bunda azizlar, ozgina chesnok bilan qalampir qo'shib chiqariladi, esizlardan chiqib qolmasin. Bizda qalampir yo'q, laza bor uchun laza qo'shib qo'ydik. Sizlar laza bo'lsa, laza qo'shib qo'ysalar ham bo'ladi. Juda ham yegani priyatni bo'ladi. Laza qo'shib qo'ysalar, aytaylik, chesnok bilan bitta va achchiq qalampirni qo'shib chiqarib yuborsanglar. Mana, sousimiz tayyor. Buni so'zsiz qaynatamiz. Eng zo'r joyi qaynatish joyi. Mana endi sizlar bilan dasturxonga tortib olasizlar buni nima qilib. Mana azizlar, souslarimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlar yoqdi degan umiddaman. Bu qisqagina vlog bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarga ehtiyot qilinglar.